Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Mana bugun yana biz silosga yetib keldik. Bitta silos eng zo'r narxlarda. Mana makkani ko'rsataman. Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Mana bugungi videomiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Oqbo'ra shaharchasidan olib boryapmiz. Mana shu silosimiz mana 400 so'mdan. Joyida 400 so'm. Fermer 400 so'mdan beryapti. Kombayn Polissya KSK. Toza uradi, законный. Dumbillari o'ziga yarasha bor mana. Yarim qarich bo'lsa ham dumbil bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kim olaman desa olib borib berilaveradi. Beqiltirib. Dumbil ham o'ziga yarasha. Зато silos bor, oz-moz bo'lsa ham. 400 so'm. Kim olaman desa. Ochirda mana mashinalar, traktorlar. Men ham yetib kelib oldim зато. Yerni ichida 400 so'm. Dumbili bor. Mana dumbil. Yarim qarich dumbil зато pishgan. Makka meni bo'yim bilan teppa-teng. 1,5 metr. Mana shu 400 so'mdan. Pishgan зато. Oladiganlar telefon qilaverasizlar. Qanjonlaring sog' bo'lsin. 400 so'mdan 800 so'mgacha silos bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yo'lkiralarini, dastavkalarini kelishamiz sizlar bilan.